ketdi anaqa. Mana sochim bu yer mana sivarsa o'zim ketib chiqaman dedim. Bilasizlar 13-chi tarzda. Bu chiqmas ekan tepaga balo. Siz 4-chi tarzmisiz, 4-chi tarzgacha ekansiz. Shunaqa qilib mazza qilib shu odamlar chiqyapti, 9-ga chiqyapti, 10-ga, nu 13-ga emas. Nima bilmayman. Chiqa olmayman. O'sha tayyor topmayman degan odam. Shema qarsin yana. Yana chiqib, agar не соображаю, не знаю, manga yoqmadi. Hozir nima qildim deng? Hozir chiqdim. Yo'q deylar. Yana narsam qolib ketdi, yana chiqdim. Bir pet lift oldik, ammo bosmasa kartochkamda qoldi. Suzib ketdim. Misol uchun isib ketmayapsanmi? Yo'q, men atigidan muzdek futbolka kiydim-da. Uchun temir yo'lmadi. Siz ham futbol kiyib olishingiz kerak, ko'nglingiz isib ketadi. Vatan degan turistik magazin bor. 18-chi asrda qurilgan bino. 70-chi, 80-chi yillarda degan katta kinoteatr bo'lgan ekan. 98-chi yil simfoniya muzikalni zali bo'lib xullas. Muzikalni joyga aylantirdi. Oldin yillar kinoteatr bo'lgan. Juda ham katta remontlar bilan. Va xolasa nazginidan keyin anaqa ham boshlasak. Bu garbi farabis aql etamiz ekan deydi. O'ylaymizki, joriy yil ikki tomonlama hamkorligimiz tarixidagi eng muhim voqealarga boy yillardan biri bo'ladi.
dessertdan keyin chiroyli restoranda bizning gastinchamiz o pastlaydi. Tog' tepasida mana shunaqa restoran qurib qo'yishdi. Televideniyasi ham shu yerda, telebashniyasi. Hammani olib kelmoq. Nima video doman. We got a light like a sun. Soğuslar bo'yicha jahon chempionati bo'lganda men o'z yilimdagi birinchi o'rinni berib olgan bo'lardim. Yani jin ko'chalaridan biri. Ha? O'zbekistonimizning eng suyukli aktyorlari Tohirjon Saidov. Mana men. Mana o'zlari shubdilar. Husanlar ajoyib dokumentalist, kinorejissyor. O'zi vaqti xudorsinli kinorejissyor. Dokumentalkalardan ish boshlagan bo'ladilar. Assalomu alaykum. Gruziyani mana. Jin ko'chalari, jin ko'chalari, jin. Ana mana hammadan bilsang bo'ladi. Jin ko'chalari. Bas tuganmas ko'chalar. Bitmez, tüganmaz, ketonmuz, ketonmuz. Katla dedim, yürümüz ne, nöbe dedim bu var. Bratani yooo, ketçü attı. Bak şimdi türlü iyisi. Bana şunu akılıp, konsertlerimizi yakınlayıp, gösterince gelip dam oluyapmış. Xolisi safarimizni ham oxirgi kuni ertaga kechqurun uy tomon uchamiz.